Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi uchinchi ishimiz domda balkonga kelgan edik. Oboylarga podsvet qilib, gullarni keltirib, kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Patolyalar ichi o'ynab ketgan ekan. Biz bir xilda bitta liniyaga oldik. Ko'rishlar mumkin. Bu. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, xalq xizmatidan charchamaymiz. Xizmat bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar.